Obeddan keyin 16:00 atrofida paxta dalalarimiz mana Ushbu lavhalar Samarqand viloyatining Payariq tumanida kuchli yog'ingarchilik va sel oqimlaridan keyin tasvirga olingan. Tabiiy ofat oqibatida o'nlab fermer xo'jaliklarining paxta maydonlari zarar ko'rdi. Fermer Botir Hamroyevning aytishicha, hosil mavsumini yo'qotmaslik uchun maydonlarni qayta ekishga to'g'ri kelgan. Bu esa rejalashtirilmagan yirik xarajatlarni talab qiladi. 50 gektarga paxta egib, paxtani birinchi ekkan paxtamiz chiqmay nobud bo'ldi. Selab ketdi. Shuning oqibatida zarar ko'rdik haqiqatan. Greti 150-200 million zarar ko'rdik. Chista zarar ko'rdik. 24 yillik fermermiz. Mana shuncha yildan beri ishlab kelyapmiz. Biroq bu safar fermerlar muammo qarshisida yolg'iz qolmadi. Prezident tashabbusi bilan Qishloq xo'jaligi vazirligi huzurida tashkil etilgan Qishloq xo'jaligi sug'urtasi jamg'armasi ko'rilgan zararlarni qisman qoplash imkonini yaratmoqda. Bugungi kunda mamlakat bo'ylab paxtachilikka ixtisoslashgan 23 mingdan ortiq fermer xo'jaliklari bilan hamkorlik yo'lga qo'yilgan. Xalqaro tajriba asosida O'zbekistonda zamonaviy agrotexnologiyalar ham keng joriy etilmoqda. Jumladan Xitoyning Shinjon hududida samarali qo'llanilayotgan paxta yetishtirish texnologiyasi suv va mineral o'g'itlar sarfini kamaytirgan holda yuqori hosildorlikka erishish imkonini bermoqda. Sel oqimlaridan zarar ko'rgan fermerlardan biri Nargiza Ubaydullayevaning ta'kidlashicha, zamonaviy agrotexnologiyalar va sug'urta jamg'armasi tomonidan o'z vaqtida ajratilgan moliyaviy ko'mak maydonlarni tez tiklash hamda qayta ekish ishlarini samarali tashkil etishga xizmat qilmoqda. Mana xabarlaringiz bor, bu yil ancha og'ir keldi. Tinimsiz yog'ingarchiliklar, turli xil mana shu yog'ingarchilik orqasidan kelgan ofatlar. Biz 36 gektar paxtamizni qayta buzib ekishga majbur bo'lib qoldik. Bu albatta katta xarajat, katta mehnat va o'ziga yarasha asab talab qiladi. 36 million qayta ekish xarajatlari to'lab berildi sug'urta jamg'armasi tomonidan. Agar bu mablag'ni to'lab berishmaganda edi, biz mana shu pulga ham o'zimizni kissamizdan xarajat qilib kuyish ehtimolligimiz 100% bo'lar edi. 2030-yilga qadar qishloq xo'jaligi sug'urtasi qamrovini 50% ga yetkazish, shuningdek qishloq xo'jaligi mahsulotlari ishlab chiqarish hajmini 20% ga oshirish rejalashtirilgan. Bu maqsadlarga erishish uchun fermerlarning sug'urta badallarining yarmi davlat budjeti hisobidan qoplab beriladi.